Farg'ona shahrida inson qadri nolga tenglashib borilmoqdami? Fuqarolarning umum foydalanish yerlari turli xil yo'llar bilan sotilib borilmoqdami? Bunday bo'lmasa, nega na shahar, na viloyat mutasaddilari ushbu joylarni nazoratga olinmayapti? Bundan bir necha oylar oldin ijtimoiy tarmoqlarda fuqarolar murojaatlaridan so'ng 6-oylik poliklinikada joylashgan noqonuniy qurilma deb topilib, fuqaroga nisbatan 15 kun ogohlantirish xati berilsa-da, 1.5 oy muddat o'tishiga qaramay, hali hamon ushbu butga turilibdi. Mutasaddi tashkilotlar esa hali hamon jim-jit. Mas'ullardan so'rab qolgan bo'lardik ushbu butkani olib tashlashlarini. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va tegishli mas'ullar. Mani ko'rib turgan butkalarning Farg'ona shahar Qirg'ili mavzesi 6-oylik poliklinikada joylashgan. Ijtimoiy tarmoqlarda video murojaatlardan so'ng ushbu butkani qo'ygan fuqaroga 15 kun muddat ichida olinsin degan ogohlantirish xati berilsa-da, mana hozir ogohlantirish xati berilganiga ham 1.5 oy bo'lyapti, lekin tegishli mas'ullar nimagadir qanaqa bir chora ko'rishmayapti. Bitta noqonuniy qo'yilgan qurilmani Farg'ona viloyat mutasaddilari oldiralmayapti. Endi biz bu bo'yicha respublika miqyosida mutasaddilardan so'rab qolardik. Mana u 6-oylik poliklinikani oldi noqonuniy qo'yilgan qurilmani olib tashlashlarini va mana shu aholi umum foydalanish avtostoyankasi 6-oylik poliklinikani stoyankasini bo'shatib qo'yishlarini so'rardik.